Yaxshimi, tuzukmisizlar? Ha, yaxshi. Rahmat. O'tiravering, bo'ldi, qimirlamaydi, o'tiraveringlar. Nizom akamni eng yaxshi ko'rgan enasi kim u? Nana, shunaqa. Ayting, boshqacha o'tiribdi. Ha, boshqacha. Ha, Nizom akam bayram bilan tabriklab yubordi sizlarni. Umringlar uzoq bo'lsin. Ilohim, bunaqa yoshlardan ko'pini ko'ringlar. Ha, uzoq yillar shunaqa 8-martlardagi tabriklash bizga ham nasib qilsin. Ona, sizlarni ham tabriklaymiz. Rahmat, Umringlar uzoq bo'lsin. Niyatlarga Mana shu gulini bering. Gulini bering onamga. Ha, o'tirib olavering, bo'laveradi. Bugun sizni kuningiz. Bugun ayollarning kuni. Dam olish shu. Sizlar ham beringlar. Rahmat. Qani? Ana. Ana, tabriklaymiz. Xudoyim umri uzun Umrlaringiz uzoq bo'lsin. bo'lsin. Salomat. Bering endi, qaytarib olib ketmang. Nevaralarim. Salomat bo'ling. Umringiz uzoq bo'lsin. Uzoq yillar mana shunaqa qilib xursandchilik qilib, ha? Aytgan. Sovg'alarni olib yuravering. Rahmat. Siz ham oldingizmi sovg'angizni? Biz dadangiz sovg'asi sizga. Hozir ijro qiladigan qo'shiq bo'lmasa, onajonim farzandlar nomi. Olib o'tirib olaylik. Farzandlar nomidan deb qabul qilasiz. Onalar kasal bo'lmasin. Onam kasalman dema, bolam kasalman demang, holi yomonman demang, ado bo'laman. Jonu jahonim mening, gulu rayhonim mening, so'lib boryapman demang, tamom bo'laman. Jonu jahonim mening, gulu rayhonim mening, so'lib boryapman demang, tamom bo'laman. Ado bo'laman. Ko'zlarimning nurisiz, siz qalbimning nurisiz, olam aro mehrda onalar mashhurisiz. Siz bor hayot boshqacha, bunda yashash boshqacha. Siz duolar qilsangiz, omad kular boshqacha. Ey onam kasalman demang, bolam kasalman demang, holi yomonman demang, tamom bo'laman. Jonu jahonim mening, gulu rayhonim mening, so'lib boryapman demang, tamom bo'laman. Ado bo'laman. Dunyo bir yon, siz bir yon, biz uchun bo'lgan giryon. Baxtlidirman yonimda, onam bo'lsangiz harom. Onajonim, jononam, mehrlarga boy onam, biz uchun bu dunyoda sizdaqasi yo'q onam. Bolam kasalman demang, onam kasalman demang, holi yomonman demang, tamom bo'laman. Jonu jahonim mening, gulu rayhonim mening, so'lib boryapman demang, tamom bo'laman. Ado bo'laman. Ado bo'laman. Hech qachon kasal bo'lmang. Rahmat. Shunaqa 8-mart, shunaqa xursandchilik kunlarida ilohim sizlar shu davramizni to'ldirib duo qilib yuraveringlar. Nizom akamni qizini nima isming nima seni? Ruxshonaxon. Voy, Ruxshona, yig'lamang. Bo'lmasa hozir ijro qiladigan qo'shig'im shu qizlarimiz haqida bo'lsin, ha? Uyingizda malika bo'lsin. Mayli qasr saroylar qurmang. Ko'nglidagi yarim oy to'lsin. Ruxshonani hech qachon urmang. Tong otmasdan uyg'onsa sahar. So'ramas sizdan bir shahar. Baxtli bo'lsin desangiz agar, Ruxshonani hech qachon urmang. Dadam yaxshi ko'raman. Ko'zlarida porlasin quyosh, dudoqlari jim. Fatmasin qon. Aql qizlar bo'lmaydi bebor. Qiz bolani hech qachon urmang. Yarashtir ro'mol o'raydi. Sizga haqdan jannat so'raydi. Qiz bolani urib bo'lmaydi. Qiz bolani hech qachon urmang. Sizga haqdan jannat so'raydi. O'shanani hech qachon urmang. Qiz mehribon kuyunchak bo'lar. Bir kun kelib kelinchak bo'lar. Ota uyga mehmondir bular. Qiz bolani urib bo'lmaydi. Ota uyga mehmondir ular. Farzandingiz urib bo'lmaydi. Qiz bolani urib bo'lmaydi. Salomat bo'linglar. Yasha. Bolalarni orzu havasini ko'rsin, u qizimiz ham katta qiz bo'lib, yoshini katta qiz bo'lib o'ynab kulib yuraversin. Sizlarga ham rahmat, ko'p yashanglar. Alloh uzoq bo'lsin. Rushona uydagi yaqinda o'tdimi? Yaqinda o'tdi. O'sha kuni kelmoqchi edik, ataylab 8 kun surdik. Enangdan bir yo'l 2 yo'l. Yaxshi o'tdi qizim. Katta qiz olgin. Dadang aytdi, rosa yaxshi ko'rar ekan seni. Kuyovingizni ham duo qilib qo'ying endi, kuyovingizni ham. Hozir qilamiz, chashmay turinglar endi. Endi bizda endi shunaqa ona bir kelgandan keyin iloji ko'zdan ozgina yosh chiqaramiz. Sababi biz aytgan qo'shiqlar yurakka yetib borganini sezamizda. Suyunchi. Ha, xursandchilik ko'z yoshi endi bu. Albatta xursandchilik ko'z yoshi. Umringlar uzoq bo'lsin. Xursandchilik. Ha. Hozir ijro qiladigan qo'shig'imga turib o'ynasa bo'laveradi lekin. Xursand qilib ketamiz. Endi Nega o'ynaydi ekan endi, qani bola, siz ham turasiz. Xolamni ham bo'lmasa Ruxshona qo'lidan tortib ushlab olib chiqasizlarda. Ha? O'ynab bir maza qilib bir o'ynab qo'yinglar. Dadangiz ko'radida video tashlab beradi. Hopmi? Baxtu davlat boshimdagi toj, alangaya yangadir. Baxtu davlat boshimdagi toj, alangaya yangadir. Farishtadek doim quloq davralarda o'ynasin. Farishtadek doim quloq davralarda o'ynasin. Yakka yagonam manim, davlatim onam manim, yaxshi mehnam manim, jannatim onam manim, nurim chirog'im o'zi, qimmatli bog'im o'zi, dunyodagi hammadan eng yaxshirog'im o'zi. Mening mehribon onam, ko'zlari darmon onam, baxtimga omon bo'ling, jonim onam, jon onam. Dadam bilan bizlarga, o'g'illarga, qizlarga ikki yonda bosh bo'lib kirib yuringizlarga. O'zingiz baxtim tojim, davlatim taxtim toji, Makka yu Madinada bo'lamiz birga hoji.